dünyada turli xil kompaniyalarning logolari va brendlari bor. Va biz bu brendlarga kunda ko'p bor duch kelamiz u, ammo uning asl ma'nolarini bilamizmi? Masalan, sizlarga mashhur qidiruv tizimi Google logosining aslida mahsulotlarning raqami bo'lmish 666 ekanligini, biroq buni maxfiy tarzda yashirganliklarini aytsam ishonasizmi? Agar ishonmasangiz, bugungi videoni ko'ring va ko'plab logolarning asl maqsadlarini va ma'nolarini sizlarga ochamiz. Demak, birinchi bo'lib Germaniya mashina sanoatining ulkan kompaniyasidan biri Audi logosini ko'rib chiqamiz. Ko'rinishidan 4 ta halqani eslatuvchi logo. Lekin rostdan ham shundaymikin? Bir qarashda 4 ta halqa ko'rinishidagi bu belgini ayrim chiziqlarini o'chirsak, 666 sonni ko'rishingiz mumkin. 2. Yaponiyaning avto sanoatining mashhur avtolaridan biri Mazda. Mazda logosiga diqqat bilan qarang. Qanot shaklini ko'rabgandirsiz ehtimol. Ammo bu illuminatlarning ramziga juda mos. Ya'ni aslida boyo'g'lining qoshidan nusxa olinganligi yaqqol ko'rinib turibdi. Italiya Alfa Romeo avto brendi. Logoga diqqat bilan qarang. Xo'sh, nimani ko'ryapsiz? Agar e'tiboringizni ilon shaklidagi ajdar tortgan bo'lsa, demak, diqqatli ekansiz. Biroq ajdar olov purkab turibdimi yoki olov aslida bola shaklini eslatyaptimi? Diqqat bilan qarasangiz, ajdar og'zidan kirib ketayotgan bolani ko'rishingiz mumkin. Bu esa xristianliklarni qadimdan kamsitish yo'lining bir turi. Keyingi logo dunyoda mashhur Amerika fesudi bo'lmish McDonald's. McDonald's logosiga diqqat bilan qarang va u yerda nima yashirganligi haqida o'ylang. Nima yashirganliklarini bilmagan bo'lsangiz, uni 90 gradusga aylantiring. Bu holatda esa 13 sonini ko'rishingiz mumkin. Bu 13 soni esa barchaga ma'lum bo'lsa kerak, ya'ni masonlarning sevimli raqami. Keyingi logoimiz yoshlarning sevimli energetik ichimligiga aylangan Monster energetik ichimligi. Ko'rinishidan qonxo'r Monsterni tirnog'iga o'xshasa-da, aslida buning ham o'z ma'nosi bor. Yevro tilini biladiganlar uchun bu 6 raqamidir. Bir paytlar chekuvchilarning qo'shtirnoq ichidagi sevimli sigaretasi bo'lmish Marlboro'ga diqqatingizni qarating. Ko'rinishidan oddiy yozuvni eslatsa-da, aslida buning ham maxfiy siri bor. Bu yerda yuqorida masonliklarning ramzi bo'lmish piramida va uning yuqoridan boquvchi ko'zini hamda ostidagi ikki chiziq esa piramida tomon yo'l degan ma'noni anglatadi. Bu piramida esa barchamizga tanish bo'lgan dollarda ham mavjud va dollar ham masonlikni yoyilishni vositasi ekanligini bilsangiz kerak. 1873-yildan beri pivolar ishlab chiqaradigan Gollandiyaning Heineken kompaniyasiga diqqat bilan qarang. Agar hali ham hech narsa sizga yaqqol ko'rinmayotgan bo'lsa, logoni 180 gradusga aylantirib ko'ring. Aylantirganingizdan keyin uni teskari holatga keltiring. Bu yerda yaqqol 3ta oltini va pastida masonlarning belgisi bo'lmish 5 qirrali yulduzni ko'rishingiz mumkin. Yevropa mobil aloqa kompaniyalaridan biri Vodafone. Bu yerda siz yaqqol 3ta oltini ko'rishingiz mumkin. Barchamizga juda tanish bo'lgan DVD yozuviga qarang. Ehtimol diqqat bilan qarab turib ham hech narsani ko'rmayotgan bo'lsangiz kerak.
Ammo logoni 180 gradusga aylantirib, diqqat bilan qarasangiz, mahsulotlarning asosiy simvoli bo'lgan piramidaning va ko'zni ko'rishingiz mumkin. Biz siz bilan 3-6, ya'ni 666 raqami haqida ko'p gapiryapmiz. Ammo aslida uning ma'nosini sizlarga aytganimiz yo'q. Keling, aslida bu 666 son nima ekanligi haqida gaplashamiz. 666 raqami cherkov qonunlariga ko'ra nimani anglatadi? Injilda bu apokalipsis hayvonning soni, shaytonning o'zini himoya qilishi haqida aytilgan. Ushbu 3 raqam ko'rinishcha shaytoniy paraphernaliyada qo'llaniladi. Injilning boshqa versiyalariga ko'ra bu Dajjalning alomatidir. Biroq numerologiyada esa bu hech qanday qo'rquvni anglatadigan narsa emas. Bu shunchaki 666 soni, balki chiroyli raqam ham va hech qanday ilohiy va qo'rquvli ma'no emas. Biroq bir narsa bizni o'ylantiradi. Unda nimaga masonlar bu raqamlardan tez-tez foydalanib, insonlar orasida ko'proq yoyilishini xohlashadi. Masonlar esa xudo borligiga ishonishadi, ammo shayton izmida yuruvchi, unga sig'inuvchi maxfiy tashkilot. Oddiy qilib aytsak, shaytoniy ishlarni targ'ib qiluvchilar. Demak, 666 soni shaytonning maxfiy belgisi bo'lsa, u holda masonlar bu raqamdan bekorga foydalanishmasa kerak. Yana mavzuyimizga qaytamiz. Rasmga diqqat bilan qarang. Bu barchamizga ma'lum Internet Explorer logosi. Xo'sh, diqqat bilan unga qarab nimani ko'ryapsiz? Faqatgina E harfi va uni ustida aylanib o'tgan halqani ko'ryapmiz desangiz, ozgina bo'lsa ham haqiqatga yaqin keldingiz. Logoni aylantiring va uni teskari holatga keltiring. Bunda 6 raqamini va quyosh sistemasida joylashgan Saturnni eslatishini ko'rishingiz mumkin. Quyosh sistemasi Saturn 6-chi qatorda joylashgan. Qadimiy mifologiyada Saturn satanistlar, ya'ni shaytonlarning makoni degan nazariya mavjud. Barchamizga juda tanish bo'lgan Google Chrome'ga e'tiboringizni qarating. Bu yerda yaqqol 3-6 ni ko'rishingiz aniq. Ha, mashhur brendlar ostida bu raqamni yashirishganliklari bejiz bo'lmasa kerak. Chunki deyarli bu Google Chrome'dan barchamiz foydalanamiz. Va nihoyat Mail'ga e'tiboringizni qarating. Bu rostdan ham konvertni eslatyaptimi yoki bizga shunday tuyulyaptimi? Agar konvertni eslatyapti desangiz, keyingi rasmdan keyin fikringiz o'zgarishi mumkindir ehtimol. Bu rasmda masonlarning ayrimlarining yig'ilib rasmga tushayotganliklarini ko'rishingiz mumkin. Pastlarda esa farqli ko'rinishda konvertni yoki ularning bayroq misoli maxfiy logosini ko'rishingiz mumkin. Bu esa mailda aks etgani bejiz bo'lmasa kerak. Xullas do'stlar, bular qanchalik haqiqatga yaqin yoki yaqin emasligi kompaniyalarning o'zigagina ma'lum. Biz esa shunchaki taxmindamiz xolos. Videoga nisbatan fikrlaringizni esa kommentariyada kutib qolamiz. Yana qanday logolarni asl sirlaridan xabardor bo'lishni istasangiz, kommentariyada fikrlaringizni qoldiring. Sizlar bilan Bekir Baltazar bo'ldi. Keyingi videolarimiz qadar ko'rishguncha xayr.